Assalomu alaykum. Zamonlar osha ko'rsatuvi yana efirda. Bugun dasturimizda o'tgan asrning o'zbek adabiy va teatr tanqidchiligida sezilarli iz qoldirgan simolardan biri Samarqandlik shoir va munaqqid, adabiyotshunos, publitsist hamda mohir tarjimon, tojik tili grammatikasi muallifi Vadud Mahmudning hayot va ijodi haqida so'z yuritamiz. 19. asr oxiri 20. asr boshlarida Turkistonda jadidchilik harakati vujudga keladi. Bu harakatni vujudga kelishini asosiy sabablardan biri mana shu Turon hududini, Turkiston hududini Rossiya imperiyasi tomonidan bosib olinishi va mustamlaka siyosatini joriy qilinishi edi. Va aynan mana shu mustamlakachilik siyosatiga qarshi Turkistonda yirik bir harakat, jadidchilik harakati vujudga keldi. Bu harakat o'zining faoliyat doirasi yo'nalishida turli hududlarda turlicha aksado berdi. Turkiston general gubernatorligi tashkil topgandan keyin aynan mana shu Turkiston general gubernatorligiga tegishli bo'lgan Qo'qon, Farg'ona, Namangan, Toshkent, Samarqand, Andijon shaharlarida jadidchilik harakatini guruhlari alohida guruh sifatida shakllandi va ular bir-birlari bilan hamkorlik qilishni boshladilar. Va aynan mana shu davrda Turkiston jadidchiligini muhim bir tarmog'i Samarqand shahrida joylashgan Samarqand jadidchilik harakatining yirik namoyandalari edi. Va biz bu yerda Mahmudxo'ja Behbudiy, Hoji Mo'yin, Abduqodir Shakkuriylarni sanab o'tishimiz mumkin. Va aynan mana shu Abduqodir Shakkuriy maktabida tahsil olgan Vadud Mahmud ham keyinchalik jadidchilik harakatining yirik bir a'zo sifatida o'z faoliyatini boshladi. Vadud Mahmud ziyoli oilada dunyoga kelgan. U kishining otalari ham mudarris, ham masjidda imom bo'lib, odamlarga yetakchi bo'lib xizmat qilgan. Oilada Vadud Mahmud jami 4 kishi bo'lgan. Bir opalari go'dakligida yo'q vafot etib ketgan bo'lsa, lekin asosan bular 3 kishi voyaga yetgan. Vadud Mahmud 1897-yil tavallud topgan bo'lsalar, demak 5-6 yoshlarda yo'q otalaridan judo bo'ladi va bularning tarbiyasi muallim Shakkuriyning zimmasida qoladi. Men Najot Mahmudiman, Vadud Mahmudning 4-chi o'g'li. Bizlar otamdan 5 kishi qolganmiz. 2 qiz, 3 o'g'il. Kattalari Nurshod, keyin Ozod, akam Rashod, men va ukam ota Orash. Bizlar kichkinaligimizdan otamizdan ayrilganmiz. Men 9 yoshda edim. Har 2 yildami, 1 yildami bir oy Samarqandga kelib yashab, o'sha qo'l yozma bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, o'shani yozib, sherga qo'yib, jo'ralar bilan suhbatlashib, keyin qaytib ketardilar. Otam Samarqandda tug'ilgan. Chorrahada o'sha chorrahadan keyin bobom kishi endi imom bo'lgan o'sha paytlarga o'sha chorrahada ham mudarrislik qilgan. Dadam birinchi ma'lumotni otalaridan olgan. Vadud Mahmud dastlab Samarqandda tog'asi Abduqodir Shakkuriy maktabida, so'ngra Ufadagi oliya madrasasida, undan so'ng Samarqand petkursida, Moskvadagi Brusov nomli oliy adabiyot institutida tahsil olgan. 1923-yilda Toshkentdagi O'rta Osiyo universitetining iqtisod fakultetiga erkin tinglovchi sifatida qatnagan. Vadud Mahmud 1919-1925-yillar orasida o'qituvchilik ham qilgan. Shuningdek, Samarqand va Jizzax shaharlarida ma'orif boshqaruvi sohasida faoliyat ko'rsatgan. Vadud Mahmud o'zbek adabiyotiga ko'pgina zamondosh va tengdoshlari qatori madrasa ilmi bilan kirib keladi. Mahmudxo'ja Behbudiy, Mardonqul Shohmuhammedov Vadud Mahmudni yangi ijtimoiy hayot bilan tanishtirgan bo'lsalar, Fitrat uni ma'rifat, madaniyat va adabiyotning mutlaqo yangi olamiga olib kiradi. Vadud Mahmud Toshkentda bo'lgan kezlari Fitrat va Cho'lpon yordamida Munavvar qori Abdurashidxonov, Obidjon Mahmudov, Tangriqul Maqsudiy kabi vatanparvar ziyolilar bilan yaqindan tanishadi. Cho'lpon bilan ijodiy masalada o'zaro maslahatlashadigan maslakdoshlarga aylanishadi. Buxoro inqilobidan so'ng Fitrat taklifi bilan
Buxoroga borib, ma'orif sohasida faoliyat olib boradi. Muallim Shakuri ularning tarbiyasini ilm muhitiga olib kirish, ularni olim qilishda juda katta xizmat qilgan, chunki buning samarasini Vadud Mahmudning ijodlarida va uning shaxsiyati keyinchalik hayotida ko'rishimiz mumkin. Demek Vadud Mahmud keyinchalik o'zining tirishqoqligi va doim ilmga bo'lgan rag'bati bilan boshqa demek o'zining tengqurlaridan alohida ajralib turib katta-katta ustozlarni davralarida Muallim Shakurining yonlarida Muallim Shakuri bilan demek birgalikda bolalarni tarbiyasi bilan alohida shug'ullanganligi uchun ham o'sha zamondagi muammolarni yaxshi bilardi. O'sha zamondagi kamchiliklar, nuqsonlar, insonlarning ilmga bo'lgan beparvoligi va bu muammoni qanday yechish mumkinligini mumkinligi ustida albatta bosh qotiradigan bir ilm, ma'rifatga oshno olimlardan biri edi. Vadud Mahmud 1898-yilda Samarqand yaqinidagi Taylo qishlog'ida tug'ilgan va yoshligida shu tog'asi Abduqodir Shakuri maktabida tahsil oladi va o'zini keyingi mana shu jadid maktablarda olgan bilimlarini rivojlantirib, madrasa ta'sirini olgandan so'ng va turli xorijdagi oliy o'quv yurtlarida borib tahsil olib kelgandan keyin aynan mana shu Samarqanddagi jadid maktablarda o'z faoliyatini boshlaydi va o'qituvchilik qiladi. Shu bilan birgalikda maktab o'quvchilari uchun o'quv qo'llanmalar, darsliklar yaratishda Abduqodir Shakuriyga, Mahmudxo'ja Behbudiylarga yordam beradi. Keyinchalik 1920-yilda Turkiston hududida bolsheviklar o'zining hukumatini mustahkamlashga harakat qilgan bir paytda bu aynan mana shu sovet idoralarida o'z faoliyatini boshlaydi. Vadud Mahmud nafaqat o'zlari bilgan yoki misol uchun o'zlari eshitgan ustozlari yoki an'anaviy ta'lim bilan shug'ullangan, balki yangi dunyoda yuz bergan ilmiy o'zgarishlar turli adabiyot sohasida, o'sha san'at, teatr sohasidagi o'sha ko'p olimlarimiz bu haqida yozib ketishgan sohasidagi ijodlarini ham alohida eslash bilan birga, xususan ilmiy tadqiqotlar bo'yicha ham alohida demak ijodlari bor, boshqa ilmiy tadqiqotchilarga ko'mak berganligi haqida istaliklar bor. Xususan Sadriddin Ayniyning qizlari Xolida Ayniya, bu kishi bevosita o'sha ilmiy dissertatsiyalarini Abdulqodir Bedil, ya'ni Mirzo Abdulqodir Berdilning hayoti va ilmiy faoliyatlari, u kishining qarashlariga bag'ishlangan bo'lsa, mana shu narsalarni takomillashtirishda Vadud Mahmudning o'rni beqiyos. Ya'ni u bir vaqtning o'zida Vadud Mahmudga jiyan bo'ladi, chunki Vadud Mahmudning singillari Sadriddin Ayniyning ayollari bo'lgan. Va u kishidan qolgan ilmiy tadqiqotlardan qolgan, misol uchun dastnavislari, qo'shimcha bir tuzatishlar bu kishilarning oilaviy arxivlarida saqlanadi. Ya'ni u kishining ilmiy tadqiqot, o'lkamizdagi ilmiy merosni qayta tiklash borasidagi qilgan ilmiy faoliyatlari ham juda muhim, chunki yana bir esdaliklarda farzandlar tomonidan eslab aytishadi. 20-asr boshida Samarqandda olamshumul voqea bu Mirzo Ulug'bekning rasadxonasining qayta kashf qilinishligi bo'lgan bo'lsa, 1908-yilda va bunda asosiy jonbozlik ko'rsatgan rus rasmiylaridan bo'lgan va Samarqand o'lkasining yetakchilaridan bo'lgan o'sha paytdagi Aleksandr Vyatkin bilan Vadud Mahmud o'rtasida juda yaqin aloqalar bo'lganligini o'zining xotira daftarlarida eslab o'tarkan va shu asnoda bir narsaga urg'u berib eslaydiki, Vyatkin qo'lga kiritgan tarixiy ashyolar, tarixiy manbalarning mohiyatini u tabiiy ediki tushunmasligi. O'shalarning mohiyatini, diniy atributlarini, turli diniy mazmundagi materiallarni mohiyatini ochib berishlikda bizdan maslahat olardi va biz unga tushuntirib berardik degan bir qaydlari bor. Demak, bu shuni anglatadiki, bizning Markaziy Osiyo tariximizda bo'lib o'tgan jarayonlar, bizning allomalarimizning merosi, bizgacha yetib qolgan turli sohadagi manbalarni yoritishda, demak bular bevosita o'sha biz bilgan Abdurov Fitratlar kabi manbashunos va o'lkashunos olimlar sifatida ham
demek juda ham sermahsul ijodlari bo'lgan. Dadam tarjimonlik qilgan, tarjimondan tashqari munaqqid bo'lgan. O'sha davrda gazetalarga Ma'rifat va Ma'naviyat gazetalarga, keyin Zarafshon gazetasiga ham maqolalar yozgan. Fitrat bilan birga ishlagan Buxoroda o'zlari ham aytadilar, mahalliy aholidan birinchi bo'lib men vazir bo'lganman deganlar. Adabiyot maydoniga Samarqand adabiy muhiti orqali 20-chi yillar arafasida kirib kelgan Vadud Mahmud bu jarayonga juda faol aralashadi. Bir qancha muharrir, shoir va muallimlar muhitida tarbiya topadi, ta'lim oladi va shakllanadi. Uning adabiy tanqidiy, publitsistik maqolalari Kambag'allar tovushi, Zarafshon, Turkiston, Inqilob, Ma'orif va o'qituvchi, Yer yuzi kabi gazeta va jurnallarda Vov, VM, Vadud Mahmudi, Vadud Mahmud o'g'li kabi imzolar bilan muntazam nashr qilinib turgan. O'zbek adabiy tanqidchilik tarixining muayyan davrini, xususan Cho'lpon va Fitratdek zabardast ijodkorlar to'g'risidagi dastlabki adabiy tanqidiy fikrlarni ham aynan Vadud Mahmud ijodida kuzatamiz. Biz uni esdaliklar bilan tanishganimizda boshida yozib qo'ygan. Meni bolalarim juda ham yosh. Ular ulg'ayganda otalarini kim ekanligini mana shu xotiralarimni, esdaliklarimni o'qib bilib oladi degan fikrlarni aytganlar. Va aynan Turkistonda vujudga kelgan jadidchilik harakati, bu harakatni otasi Mahmud Xo'ja Behbudiy bo'lganligi, Mahmud Xo'ja Behbudiy birinchilardan bo'lib Rossiya imperiyasini qatag'oniga uchraganligi, 1919-yilda Qarshi bekligida o'ldirilganligi haqida ma'lumotlar beradi. Munavvar qori haqida ma'lumotlar beradi. Nosirxon To'ra, Kamolxon To'ra haqida xotiralarni yozadi. Va aynan biz bundan bilamizki, Turkiston jadidlari, butun Turkiston jadidlari, Buxoro jadidlari, Turkiston general gubernatorlik hududlarida yashovchi jadidlar jipslashishga va Sovet hokimiyatiga qarshi, dastlab Rossiya imperiyasiga qarshi, keyin Sovet hokimiyatiga qarshi bir kuchli bir kuchga birlashmaga aylanishga harakat qilganliklarini biz mana Vadud Mahmudning xotiralari orqali bilib olishimiz mumkin. Vadud Mahmudning shaxsiyati va u kishining ilmiy faoliyati haqida men ilk bor Muallim Shakuri Samarqandning jadidlar, Samarqanddagi ma'rifatparvarlar hayoti bilan qiziqish davomida Muallim Shakuri haqida yozgan esdaliklarini o'qiganimdan so'ng yaqindan tanishdim. Bu shaxsning zukkoligi, juda ham nuqtadonligi, ya'ni nozik jihatlarga ko'p e'tibor bera olishlik qobiliyatiga ega ekanligini shunda bilganman. Yaqinda tarix instituti mutaxassislari rahbariyati va maxsus manbashnos tarixshunos va jadidlar tarixi bo'yicha mutaxassislar bilan Vadud Mahmudning uylariga tashrif buyurish asnosida bu kishining hayotlarini, bu kishidan qolgan ilmiy merosi bilan yaqindan tanishganda hayratda qolganman. Chunki juda qisqa muddatda bir olim bo'lib shu darajada ko'lami va salmog'i keng bo'lgan ma'lumotlarni yozib qoldirish bu kishining qo'lidan kelgan. Uzoq o'ylab, demak, shunday xulosa qilish mumkinki, bu kishi juda ham murakkab zamonda yashagan. Avval bilamiz, chunki inqilobdan keyingi O'zbekistonimizda, xususan ziyoli qatlamimizda, jadidlar hayotida, ma'rifatparvarlar hayotida ham siyosiy, ham ijtimoiy va juda ham hayotlari xavf ostida qolgan zamonda yashadi. Eng muhimi, o'sha davrda u kishining ustozlari ham ko'pisi hayotlik davrida u kishining ko'z oldidan yo'qola boshladi. Birin-ketin ular qatag'on qilina boshlangan davrda yashagan bu olimlar hayot taqdir taqozosi bilan bular hayotda uzoqroq yashashga muvaffaq bo'lgandan keyin o'sha hayotlik chog'ida qolgan qisqa muddatlik hayotidan ham unumli foydalanishga ko'proq e'tibor bergan ekan. Chunki o'sha bu kishi 1954-yili surgun va qamoq jazosidan qaytgandan keyin hayotlarini boshlarkan, o'sha onlardan boshlab bir o'zlaridan esdalik mana shu asrda bu kishi tanigan, bu kishi bilgan O'zbekistondagi ilmiy muhit,
ustozlari va O'zbekiston xalqi umuman bu Samarqand bu ülkemizdeki ilmiy muhitda voyaga yetgan olimlarni demek esdan chiqartirmaslik maqsadida ular haqida esdaliklar, xotira daftarlarini yozishga qasd qiladi. Va o'sha uylarda bo'lish asnosida farzandlardan Najod Mahmudning eslab bizga aytishlari bo'yicha kunduz kunlari bular uyda o'ynab yursalar, otalar imkon qadar kunduz kunlari dam olishga harakat qilar ekanlar. Kechasi bolalar uyquga ketganda bu kishi turib ertalabgacha ijod bilan mashg'ul bo'lar ekanlar. Demek, mana shunday qilib u kishi o'z umrlarini, bor umrlarini ilm bilan va ustozlardan olgan ko'nikmalar, ustozlardan olgan bilimlarni mana shu xalqning ma'rifati, xalqning ilmiy irfoniy ravnaqi yo'lida demak safarbar qilgan desek to'g'riroq bo'ladi. Chunki u kishidan qolgan bir necha o'nlab xotira daftarlar, hattoki 100 dan ziyod bo'lgan esdalik daftarchalar borki, bularni demak hozirgi ushbu jadidlar tarixi bilan shug'ullanadigan mutaxassislarimizning oldida turgan eng muhim demak vazifalardan biri. Chunki u kishi eslaydigan jadidlarning aksari biz bilgan va biz o'tgan asr ilmiy sohada inqilob darajasida o'zgartirishga muvaffaq bo'lgan olimlarimizning esdaliklari. Toshkentdagi Munavvar Qori Abdurashidxonovni aytamizmi? Samarqanddagi Mahmud Xo'ja Behbudiy haqida esdaliklar deymizmi yoki Buxorodagi Abdurauf Fitratlar haqidagi birga yashab, birga ular bilan hamkasb bo'lib, demak, faoliyat yuritganligini esdalik sifatida yozib qoldirish men o'ylaymanki, o'tgan asr jadidlar hayotini yanada ham yoritish, ya'ni ham xalqimizga bor ilmiy ma'lumotlarni yetkazish uchun bu kishi yozib qoldirgan esdaliklar, xotira daftarlari albatta birlamchi manbalar qatoriga kiritish lozim bo'ladi. Vadud Mahmud, Mumtoz Sharq adabiyoti namoyandalari mavjud adabiy jarayon xususida Cho'lponning buloqlari, Hind ixtilolchilari, Turk shoiri Ajzi, adabiy tanqidga bir nazar, Alisher Navoiy, Fuzuli, Bag'dodiy kabi bir qator qimmatli ahamiyatga ega maqolalar yozgan. U o'z zamonasining zabardast ijodkori edi. Vadud Mahmud o'sha zamon tili bilan aytganda boshini g'avg'oga qo'yib Alisher Navoiy ijodini o'rgangan va maqolalar yozib e'lon qilgan edi. Uning maqolasidagi ma'lumotlar hozirgi kun olimi uchun yoki kitobxonlar uchun oddiy bo'lib ko'rinishi mumkin. Ammo Navoiy kim edi singari savollar ko'ndalang turgan o'tgan asrning 20-chi yillari sharoiti uchun ular nihoyatda muhim edi. Biz yaqinda Samarqand shahrida bo'ldik va o'shining o'g'illari Rashod Mahmudiy va Najod Mahmudiylar bilan suhbatlashish jarayonida Vadud Mahmudga tegishli ilmiy meros bilan tanishish baxtiga muyassar bo'ldik va mana shu qamoqdan qaytib kelgandan so'ng butun bir umrini ijodga bag'ishlaydi va aynan mana shu sadrning ayniga Vadud Mahmudning singlisi turmushga chiqqan edi va bu davrda sadrning ayni Tojikiston Fanlar akademiyasining rahbari bo'lib Tojikistonga Dushanbega jo'nab ketgandan so'ng uni Samarqanddagi hovlisida Vadud Mahmud uylanib joylashadi va shu xonadonda ularni oilasida 5 nafar farzand dunyoga keladi. Va men o'sha Samarqandga borganimda Rashod aka bilan, Najod aka bilan ancha suhbatlashdik otalari haqida va biz ularni uylariga kirganimizda Vadud Mahmud yashagan bir muhit bilan tanishdik. O'sha Sovet hokimiyatini mana shu 20 yildan ortiq, qarib 30 yil davomida qamoqda bo'lgan vaqtida va qamoqdan chiqib kelgandan keyin ham Sovet hokimiyatining mustamlakachilik siyosati naqadar jirkanch ekanligi, qanchalik bu insonlarni, ziyorilarni yo'q qilishga qaratilgan bir harakat ekanligini bilgandan so'ng u asosan yaqinlashmaslikka, mana shu hokimiyat olib borayotgan siyosatga yaqinlashmaslikka harakat qiladi va o'sha o'zining xotiralarini, esdaliklarini yozib boradi. Bugungi kunda o'shini g'azallari, qasidalari, ruboiylari mingdan ortiq bo'lib hisoblanadi. Va mana shu o'g'illari Rashod aka tomonidan imkon doirasida arab imlosida
O'zbekistonda masalan 29-yilda lotin imlosiga, 40-yilda kiril alifbosiga o'tilgan bo'lsa-da, biz aynan mana shu 60-70-yillarda yozilgan Vadud Mahmudning xotiralarini ko'rganimizda, aksariyat qismi arab imlosida yozilganligini ko'rishimiz mumkin. Bilamiz, Samarqand ziyolilari, Samarqand aholisi ikki tilda suhbatlashgan, tojik va o'zbek tilida. Lekin biz Vadud Mahmudni qo'l yozmalari bilan tanishar ekanmiz, ularni aksariyati tojik tilida, aksariyati o'zbek tilida arab imlosida yozilganligini ko'rishimiz mumkin. Va bu katta bir ilmiy meros bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari, Vadud Mahmudni uylarida katta bir kutubxona mavjud bo'lib, farzandlarini aytishi bo'yicha bularni katta bir qismi Dushanbeda ham saqlanadi va ularni olib kelish uchun doimiy ravishda Rashod aka qatnab, Najot akalar borib, o'zlari ko'tarib bilgancha kitoblarni olib kelayotganliklari haqidagi fikrlarini aytib o'tishdi. Men Muhayyo opa, Nasir akalar bilan biz mana shu uylarda kitoblar bilan tanishishimiz jarayonida ularda ta'limga oid, madaniyatga oid, til imloga oid juda ham ko'plab qo'l yozmalar, tosh bosmalar borligini guvohi bo'ldik va aynan mana shu Turkiston jadidlari tomonidan maktablar uchun yaratilgan darsliklar, o'quv qo'llanmalar aynan Vadud Mahmudni Samarqanddagi uyda saqlanayotganligiga guvoh bo'ldik. Vadud Mahmud birov boshqa shaxslar haqida, umuman boshqa olimlarga bag'ishlangan biografik ma'lumotlari bilan ham o'ta ta'sirli maqolalar muallifi ekanligini ko'rsatib beradi. Jumladan mana o'zining ilk ilmiy faoliyat davrida Alisher Navoiy bobomiz haqidagi yozgan maqolalari u kishini juda ham boshqacha bir ilmiy maydonga olib kiradi. Chunki o'sha paytda biz bilamiz, inqilobdan so'ng ajdodlar merosiga bo'lgan munosabat, o'zbek tili va uning adabiyoti, o'zbek tilida yozilgan adabiyotlarga bo'lgan munosabat juda keskin qoralangan desak to'g'ri bo'ladi, lekin bular shunga qaramasdan jur'at qilib Alisher Navoiy bobomizning faoliyati, u kishining she'riyat bustonidagi amalga oshirgan ishlari haqida alohida maqola yozishligi albatta tahsinga sazovordir. Bundan tashqari ko'plab o'sha zamondagi ma'rifatparvar jadidlar haqidagi maqolalari, qisqa demak axborot beruvchi ma'lumotnomalarni e'lon qilganki, bu o'sha davr uchun demak xalqimizning ilmiy saviyasini oshirishga katta xizmat ko'rsatgan. Vadud Mahmudning ijodi samarasini demak oilaviy arxivida yaqqol ko'rish mumkin. Chunki u kishidan qolgan bir necha yuzlab tosh bosmalar, 100ga yaqin qo'l yozma asarlari borki, ularni o'ylayman kelajakda mutaxassislar, manbashunoslar, turli soha, tarixchi, islomshunoslar, o'lkashunos olimlarimiz bularni ilmiy muomalaga jalb qilinsa, kelajakda mutaxassislar bu qo'l yozmalarni ilmiy iste'molga olib kirsa, bu kishining ilmiy saviyalari, bu kishi yozib qoldi, nafaqat o'zlari yozib qoldirib yoki qaysidir rus tili va boshqa tillardan tarjima qilgan ilmiy merosi, balki o'zlari qayd qilgan va o'zlari jamiyatda, demak o'sha paytda eng muhim hisoblangan ilmiy asarlarni o'z shaxsiy kutubxonasi jamlanishi ham, bu o'ylaymanki, u kishining ilmiy saviyalarini yana bir bor baho berishga asos bo'lib xizmat qiladi. Bizlar endi kichkina bo'lsak-ham baribir yodimizga qolgan ko'rinishlari oq soch bir tomonga, ko'chalarga agar chiqsalar shlyapa kiyib yuradilar, kiyimlari hali ham turibdi uyda saqlanib. Dadam sim karavotda kitobni o'qib o'tirgan edilar. Ayam boshqa uyda edilar. Bizlar chopib ustilaridan shunday o'tib, u kishi hech narsa demasdan kitoblarni yana davom ettiradilar o'qishdi. Ayam kelib, siz nimaga bularga hech narsa demaysiz? Ustilaringizdan chovib yuribdi bolalar. Ha, bular bolada, bularda hozir urushsam agar keyin mandan xafa bo'ladi deb shunaqa gaplarni aytganlar. Uyimizda qo'l yozmalari ko'p, otamdan qolgan narsalar o'sha
Dushanbe'de babamdan kalgan narsalar var, otalardan kalgan. Bitta byustlar var, o'shani harakat qilyapmiz. Yo rastga tushirib O'zbekistonga olib kelish, yo o'zini olib kelish. Qo'l yozmalaridan ruboylari bor, masnaviylari bor, qasidalari bor, muhammaslari bor, sarguzashtlari bor, yoddosht, xotirot. Bu narsalarga o'zim ham ozgina ishlayapman ustida. Tarjuma emas, endi fors harfidan kiril harfiga o'girilyapman. Vadud Mahmudning faoliyatini zimdan kuzatib yurgan siyosiy boshqarma xodimlari uni 1930-yili sho'ro tuzumiga qarshi targ'ibotchilikda ayblab qamoqqa olishadi va u uchlik qo'mitasining qarori bilan 3 yilga qamaladi. Qizig'i shundaki, Qatag'on davri tuhmatlariga duch kelgan ijodkor 1937-yil 18-avgustidan 1954-yil 26-yanvarigacha qamoqda saqlanadi. Keyinchalik 1960-yilga kelibgina to'la oqlanadi. Turli gazeta va jurnallarda muharrirlik qiladi. Turli xil maqolalar chop qilish bilan shug'ullanadi va shuning bilan birgalikda maktabda o'qituvchilik ham qiladi. Keyinchalik 1929-30-yillarda Jizzax va Samarqand uyezdlarida aynan mana shu ma'ruf noziri sifatida, ya'ni o'sha tumanda, o'sha paytda endi okrug deyilgan, uyez deyilgan mana shunday bir jarayonda rahbarlik lavozimlarida faoliyat yuritadi va sovet hokimiyatini ma'ruf sohasida olib borayotgan siyosatdan norozi bo'lib va o'sha ma'ruf nazirligi tomonidan tashkil qilingan bir yig'inda o'zini mana shu kommunistik partiyaga a'zolik biletini partiyaning rahbarlarining yuziga otib, mana bu partiyang, mana bu mansabing menga bunaqa gapi boshqa, ishi boshqa bir hukumatda uning qo'lida ma'ruf sohasida xizmat yuritishni menga aslo keragi yo'q deb chiqib ketadi. Va aynan bu narsa uni sovet hokimiyatiga qarshi chiqqanlikda, bolsheviklarning siyosatiga qarshi chiqqanlikda ayblash uchun eng bir muhim sabablardan biri bo'lib hisoblanadi va 1930-yilda uning uyida tintuv o'tkaziladi va uni mana shu Milliy Ittihod tashkiloti Samarqand bo'limining a'zosi, aksiya-inqilobchi, bolsheviklar hokimiyatiga qarshi kurashuvchi sifatida qamoqqa olinadi va bunga uni mana shu 1926-27-yillarda Ma'ruf va o'qituvchi jurnalida chop qilgan maqolalari asos qilib olinadi. Va u 1930-yilda uzoq Arxangelsk uyezdiga qamoqqa yuborilgandan keyin unga yana 3 yil qamoq jazosi qo'shiladi va 6 yildan so'ng Samarqandga qaytib keladi. Lekin oradan hech qancha vaqt o'tmasdan yana bir sovet hokimiyati tomonidan amalga oshirilgan Stalin boshchiligidagi 1937-1938-yillar katta qirg'in siyosatini yana bir nima deydi, jabr deydilardan biri bu Vadud Mahmud bo'lib hisoblanadi. Va 37-yilda qamoqqa olingan Vadud Mahmud 1954-yilga qadar uzoq muddat mana shu o'zini umrini qamoqxonalarda o'tkazadi va bundan tashqari qamoqdan chiqqandan so'ng ham uni o'zini vataniga qaytib kelishga yo'l berilmaydi va turli hududlarda biroz yashagandan so'ng Samarqandga qaytib keladi. Vadud Mahmudning o'zi garchi yoshlik davridayoq uylanishga, oila qurishga fursati bo'lmagan bo'lsa-da, lekin taqdir taqozosi bilan bu yigit jami bo'lib 23 yil davomida qamoqxonada jazolangan. Bu jazolanish muddati o'tgandan so'ngra qaytib kelib, oilali bo'lgandan so'ng, demak, 5ta farzandli bo'lgan va ushbu farzandlarining demak bir qismi Samarqandda voyaga yetib tarbiyalangan bo'lsa, o'zi bilan bir qismi demak Tojikistonning Dushanbe shahrida ilmiy faoliyati bilan shug'ullanish bilan birga yashashgan. Bizlar Samarqandda edik, telegramma keldi ki otam olamdan o'tibdilar deb, lekin ayam bizlarga hech narsa demadilar. Darrov kiyininglar, ketamiz dedilar, lekin hech narsa demadilar. O'sha samolyotga ham biletni уже tayyorlab qo'ygan, hamma
borup yetkenimizden şunda kursak, dadamız oşe karavotu üstüge yotuptular. Gen bu 78 yaşta, 75. yıl, Mart ayıydı. O kişinin kim, oşe Düşanbe'de, Sarı Osiyo kabristonunda dafin edilgen. Kabr toşlarda şu yazı var. Bio odam şab eyni odam izot, kes kev dorad, oğlam gardat obod. Bu Muhammaz Hafiz şehrige bölüp, kel odam bul ey no odam izot, ki sani kulinden obod bulsun bu olam degen manos düşündürdü. Vadud Mahmud bu uzunluğun her bir saniye ve dakikasını cüdeyem kadırlagan. Cüdeyem urniga koygan. Çünkü istalik, hatıra daftarlarını varoglarkenmiz biror bir joyda boş joy kaldırmagan. Yani her bir saniyesi de nimeki ilim olgan bolsa o'sha narsani ziyodasi bilan, ortig'i bilan yetkazishga juda ham ishqiboz bo'lgan. Ya'ni inson bu dunyoda yashar ekan, o'zidan so'ng insonlarga qoladigan eng katta manfaatli amallardan biri ham bu ilm tarqatish edi. Bu Vadud Mahmud mana shu narsani yaxshi his qilgan. O'sha uchun ham umrining so'nggi yillari ayniqsa juda ham qizg'in va o'zining umri bilan kurashgan bu odam. Juda ham qizg'in va juda ham muhim narsalarni shu umrining oxirgi soniyalarida yozib qoldirishga muvaffaq bo'lgan. O'sha uchun ham Vadud Mahmud juda ham o'ziga vaqtiga xasis inson sifatida men u kishini tasavvur qila olaman. Prezidentimizni olib borayotgan siyosatda jadidchilik harakatini o'rganish, ularni qoldirgan ilmiy merosini keng ommaga targ'ib qilish deganda birinchi navbatda men o'ylaymanki, mana shu Vadud Mahmudni bugungi kunda Samarqandda saqlanayotgan uydagi kitoblar, qo'lyozmalar, tosh bosmalar bilan tanishib chiqish kerakligi, ularni xalqimizga yetkazish uchun katta bir loyihalar jalb qilish kerakligi muhim vazifalardan biri bo'lib hisoblanadi. O'sha davrning siyosati ko'pgina ziyolilar qatori Vadud Mahmudga ham nohaq jabr ustamlar yetkazdi. Ammo uning qalbidagi xalqiga, Turkistonga bo'lgan muhabbatini so'ndira olmadi. U o'zbek madaniyatida o'ziga xos ilmiy salohiyatga ega adabiyotshunos, munaqqid sifatida qoldi. Vadud Mahmud o'zidan havas qilsa arzigulik ilmiy ma'naviy meros qoldirdi. Uning o'lmas merosi va nomi xalqimiz yuragida zamonlar osha mangu yashayveradi. Bu zamonlar osha ko'rsatuvi edi. Kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.